amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai Carter prezidentligi davrida misr va isroil katta tarixiy bir yutuqqa erishgan tinchlik bitimi imzolangan lekin eronda amerika diplomatlarining garovda ushlab turilishi bu prezidentlik davriga o'ziga xos soya solgan amerikada o'tgan yili chiqqan bir asar tarixiy asar shuningdek spektakl mana shu davrga nazar tashlaydi yozuvchi lorens rayht ikki ming birinchi yilgi terror hurujlari haqidagi kitobi uchun pul isir mukofotiga sazovor bo'lgan alqaydaga sayohat nomli sahna asari ham el orasida shuhrat qozongan ikki ming o'n birinchi yilda sobiq prezident jimi karterning maslahatchilaridan biri adibga telefon qilib tarixiy asar yozishni taklif qiladiuning mohiyati shu ediki nasroniy musulmon va yahudiy bir xonada o'n uch kun davomida muzokara qilib oxir oqibat tinchlikka kelishib oladi kemp david sammiti haqida gap ketmoqda misr prezidenti anvar sadat va isroil bosh vaziri menahem begin 1979 to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yili aqsh prezidenti qarorgohida yuzma yuz uchrashadi adovat va ishonchsizlik sabab muzokaralar bir necha bor to'xtab qolgan ammo karderning qistovi bilan davom etgan nazarimda azaliy dushmanlar bir birini tushuna oladi quloq tutadi deb ikki arbobni yopiq eshiklar ortiga qo'yish soddalik bo'lgan soddaligi edi to'g'ri lekin ham isroil ham misr xalqlari qolaversa falastinliklar tinchlikka zor erkanini bilardim jemi karter boshlagan tashabbus diplomatik mahorat va bardosh talab qilgan deydi uning rafiqasi rafiqasikem davidda been... David o'n uch kun juda keskin o'tgani esimda mirosaga erishdik deganda de hammasi barbod bo'lardi de. delegatsiyalar sammitni tark etishga hozir edi kelishuv imzolanmasa ketmaysiz deganmiz sobiq vitse prezident Walter mondelga ko'ra Carter ma'muriyati butun e'tiborini shu masalaga qaratib to'g'ri ish qilgan isroil va arab dunyosini yarashtirgan yagona kelishuv deb haligacha tilga olamiz. Lauren Wright kep davidda bo'lgan voqealarni sahnalashtirdi va asar yaqinda Washingtonda namoyish etildi adibning aytishicha bir <laughs> yarim soatlik tomosha aqsh diplomatiyasining eng muvaffaqiyatli sahifalarini baribir <laughs> to'la qamrab ola olmaydi chuqur izlanib muzokarani tasvirlab bergan kitoblar deyarli yo'q kemp david haqida izlanib xulosaga keldimki aslida bu haqda uncha ko'p bilmaymiz aqsh nizolashayotgan tomonlar orasiga tushib vositachilik qilib natijaga erishgan holatlar kam bo'lgan sentyabrning o'n uch kuni kitobida rayt karterning diplomatik g'alabasini ipidan ignasigacha tasvirlab beradi asar yaqin sharqdagi bugungi jarayonlar fonida nashrdan chiqdi odamlar masalaga kengroq qarasin deyman ko'pincha yaqin sharq haqidagi fikrlarimiz o'zgarmas qotib qolgandekkeyn farabo shohruh hamro vashington صیفم ازده امریکا آوااض کاالص تسکار و شانچلی اخبارات من